мама, мама, мое сердце, я твои целую руки. Мне с тобой тепло, как в детстве, я люблю тебя. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твой голос нежный. Ассаламу алейкум, хурматли азизлар, біз тойга ташриф бергенбіз. Бу ерда Нодира апамни 53 яшлари таваллуд эмлар билан табриклаймиз. Birinchi galda kuyovlari Firdavs akam, Bahodir akam Rossiyadan, shu yerdan Sitora opam, qizlari Yulduz opam va 6 nafar bir-biridan mehribon nabiralar nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli jannat makon akamizning farishta insonlari, barchangizga xayrli kech, barchangizni mana shunda ajoyib bo'lgan fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan hamoyatda xursandmiz. Albatta, man hurmat va ehtirom bilan davlarimizga bugungi kechamizning haqiqiy sevimlisi bo'lgan Nodira opamni davra markaziga chorlab qo'yadim. Shu yerda bo'lsalar, albatta, Gulnora Asqarsaklar bilan birgalikda marhamat, Nodira opa. Assalomu alaykum. Nodira opa, keling, yaqinroq kelib oling. Bugun aynan sizni tabriklash uchun qadamlanchiga tashrif buyurganmiz, qadamlanchida qolganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon qizlaringiz, bir-biridan mehribon kuyovlaringiz, bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar tayyorlab qo'ydilarki, bugun xonadonimizda katta shodiyona, biz uchun katta bayram. Bizni dunyoga keltirgan, bizni voyaga yetkazgan, ta'lim tarbiya bergan onajonimiz bugun tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari. Albatta, xohlardikki onajonimizga eng chiroyli guldastalarni olib kelsangizlar. Iltimos, tashrif saqlab tursang. Albatta, bizni mehribonimiz, jannat makonimiz, biz uchun eng qadrli bo'lgan insonimizga eng chiroyli gullardan olib keldingizlar. Birinchi galda albatta kuyovlaringiz Firdavs aka bilan, Bahodir aka bilan Rossiyada yo'llardan, qizlaringiz Sitora opa bilan, Yulduz opa bilan va albatta 6 nafar sherdashagan nabiralaringiz nomlaridan ajoyib bo'lgan guldastalar shaxsan kuyovingizni o'zlarini qo'llaridan qabul qilib olasiz. Gulnora Asqarsaklar bilan birgalikda. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi torligimga ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang ona. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Ko'pmizda kunlarida duoyingiz, ajallarga yashiringan chiroyingiz, ijobatim topib barcha duoyingiz. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Rahmat, barchaga rahmat. Onajon, yana bir bor tavallud tayyorlaymiz. Tug'ilgan kunlar ajoyib bayramlar muborak bo'lsin. Albatta, halqa hammasi emas, aynan siz uchun qizlaringiz shaxsan o'zlari ajoyib bo'lgan tilla sovg'alar tayyorlab qo'yganlar. Marhamat, chiroyli qilib o'tkazib qo'yamiz. Gulnora Asqarsaklar albatta qo'llab-quvvatlab turgan holda. Marhamat, qizlarga uzatamiz. Kelib otanggacha alla aytgan onalarga. Marhamat. Mas bolam bolam de bolam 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 de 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 bolam bolam
ajoyib bayramlar, xursandchiliklar bo'lgan bo'lsa, har kuningiz shunaqa xursandchilik, shodiyona bo'laversa albatta. Hech qachon ko'zingiz, yuzingiz namda bo'lmasin. Har kuningiz shunaqa shodiyona bayramlarga ulanaversa. Albatta hali hammasi emas, aynan siz uchun bir-biridan mehribon farzandlaringiz, ikki nafar qizingiz, ikki nafar o'g'lingiz, ya'ni kuyovlaringiz yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, biz uchun xonadonimizda bizlarni mehribon farishtamizni tavallud ayyomlari, albatta yerdagi farishtamizni osmondagi farishtadan qo'llab-quvvatlab, qo'riqlab yursin deb aynan siz uchun buyuk Allohning ajoyib kalomlari tushirilgan Qur'on akaram kitoblari, joy namozlar, tasbihlar tayyorlab qo'yganlar mehmonlarning guldiroz qarsaklari sarosida topshirib keldi albatta. Mehribon qizlaringiz, mehribon o'g'lingiz, ya'ni kuyovlaringiz yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, bugun xonadonimizga tashrif buyursangiz, bizlarni mehribonimiz, bizlarni onajonimizga qalbimizdagi, yuragimizdagi to'rtta dil so'rlarimiz ham albatta o'qib yetkazib qo'ying deb iltimos qilganda, agar nodir opa mayl etsangiz, aynan siz uchun atalgan to'rtta dil so'rlarni o'qib yetkazib qo'yaman. Hurmatli mehmonlarga iltimos qilaman, albatta tinchlikni saqlab turgan holda. Boshim qo'yaydi bugun hokim poyingizga, qalbim to'la mehribon yoz soyingizga, mehribonim, tan hokina jona jonim, boringizga shukur onam, boringizga. Neki bo'lsa hammasidan qimmatimsiz, pok iymonim, yorug' yuzim himmatimsiz, dunyolardan topib olgan jannatimsiz. Boringizga shukur onam, boringizga. Farishtalar o'tib o'yga so'ringizdan, ibrat olsam sizning hayot yo'lingizdan, aylanay men bolam degan so'zingizdan, boringizga shukur onam, boringizga. Baxtimsizsiz, ne qilay men humolarni, rostligim siz yuzim qursin ro'yolarni, aylangizga alishmasman dunyolarni, boringizga shukur onam, boringizga. Deb mana shunday jabborga satrlarni mehribon qizlaru kuyovlar nomidan qabul qilib olasiz albatta guldiroz qarsaklaridan birgalikda. Yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramlar, xursandchiliklar muborak bo'lsa, albatta aynan siz uchun yana bir ajoyib bo'lgan esdalik portretlari bor ekan, marhamat bitta guldiroz qarsaklaridan chiroyli qilib ochib yetkazib qo'yamiz. Yaxshi tilaklar izuniyatdan qilmasak nimadir kamday, nimadir yetmagandagi qoladi. Sababi siz uchun ajoyib taomlar keltirganmiz. Albatta men xodimlarga iltimos qilaman, ustatilgan shamlarni yoqib beradilar. Endi yaxshi tilaklar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi deb umiddaman. Qolgan mehmonlardan albatta birgalikda qo'llab-quvvatlab ishtiramiz. Rahmat, yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramlar, xursandchiliklar muborak bo'lsa, albatta nodir opa kelayman, mikrofonni sizga bersam nimaga? Nimaga desangiz, ikki qizingizu kuyovingiz rosa tayyorgarlik ko'rdilarki, onajonimizni kayfiyatlarini ko'taraylik, onajonimizni xursand qilaylik deb olgan olisdagi kuyovingizga, shu yerdagi kuyovingizga, qizlaringizga o'ylaymanki sizda ham ikki hovuz yaxshi tilaklar bo'lsa, bajonidil sizni eshitardik onajon.
qo'y. Rahmat. Avvalan bo'lib xushomad etam. Nuriddin Tovchi Sara. Rahmat bachon ba. Bahodir ban Firdavs ban Sitora yulduz ban hamma. Baxti mamba ham otun sog' salomat boshdan. Biye ban amme man fat padaron sog' salomat. Dodaron qo'aron kelino. Qashon xonam otun sog' salomat gardeton. Rahmat ham otun ba. Xushomad etam. Rahmat, bütün gün durakta tekrar olsa Aybasa yerine şimdi çiroyli bayram olandamlarını çiroyli tarımla böyle bir devam ettiğimizi masumat ona yollandı, bahçe bahçelerinde devam edin bahçesinde çorla kulağımız var gelip de getişim olamaz. Bence yılgın bir puan gel batı yokun iştahı. Akşam ingiz hayırlı olsun. Rahmet Batıgan. Evvelen bol akşam adet ol nuri diden toci sanıyorum. Yürüz ben duhtarımın pancası sola kişi nişola kaysin. Aynam diyordu bu hamıkhil tüşo şarkı. Ama otom akşam adet ol nuri diden toci san. Mögev rahmet mumbe mumbe gotum be. Kızlar da yaş akma, kızlar yaşın da ima.
まずはただ先生の方針で続けていただきます。